Xo'p, vatandoshlar, xudo xolasa Nexia 2ni polasidan boshlab beraman. Andijon mashina bozoridan 1-2 ni bitta syomka qilib beraman. Mashina ko'ryapsizlar, o'ta ham ko'p. Ko'pchilik qorasidan so'radi, qora kam chiqyapti bozorga. Bitta ikkita chiqib qoladi, shunisini olib berishga harakat qilaman. Sizlar bilan birgalikda xudo xolasa 200 mingga qarab ketyapmiz. Bittadan like bosib, komment yozib turgan jigarlar inshaalloh eng kamida mana shu mashinadan nasib qilsin. Eng kamida bo'lmasa, bundan ham zo'r markalardan nasib qilsin. 2009 gibrid motor, metan benzinda. Kiras yurgani qanaqa amaki buni? Yani 340 ming. 340 ming yurdi. Kiraska o aşı moldundu pasida yerda bu yerda bor. Bir 15-20%. Tepalarida yo'q. Hamma o'ziniki mashina. Ular kaltaga yo'q ekan. Sal ko'chirgan joylari sepilgan. Sepilgan joylarga petno hop rezinkani pastiga sepilgan. Nech pul aytyapsiz amaki naq pulga? Taqab ayting. Hada bo'ladigan narsam 27,5 deb beraman. 2750 ga beramiz. Variant barter bormi yo'qmi? Endi 1,5 ming so'm pul boriga chiqaveradi variantda. 1,5 ming puli bo'lsa kelishib ko'ramiz. Kelishilaveradi. Genki berasiz-a? Qilib beraman. Muammo yo'q. Nomeringizni bering. 91 172 0107. Bitta ko'rsatib qo'yaman ishlarini. Bemalol. Hech qanaqa rasvoti yo'q deyapti. Hamma yo'q ishlaydi ekan, xudo xolasa. Endi ko'rib, tekshirib, minib olaverasizlar. Lux Beskansinger variantidan. Siz Rossiyada ishlaysiz va har doim uyingizga turli xil sinalmagan ilovalardan pul yuborib, juda ko'p pand yeyapsizmi? Unda Tezda ilovasi aynan siz uchun. Tezda ilovasidan ayni paytda 500 ming yaqin insonlar foydalanib kelishmoqda. Ilova orqali Rossiyadan turib uydagilarni Uzcard va Humo kartalariga yuqori kurslarda pul yuborishingiz mumkin. Hoziroq ilovani yuklab oling. Tezda sinalgan ilova. Sog' bo'ling aka, sog'ligingiz bersin. Hop, reklamaga rozi bo'lasizlar, tirikchilik aybi yo'q. Qimor emas, foydali reklama. Navbatdagimiz Nexia 2 Stalno Svetda. Kelar 216 nomerlar bilan. Yili necha aka buni? 11. 2011-yilda ishlab chiqarilgan hibrid motor, hop, metan, benzin. Moli boplabsizmi? Ruchkani boplabsizmi? Ruchkani sotib qo'ydik. O'zi tushib ketdi, shib ketdi. Ha. Hop, aka yurgani kraskasi qanaqa? 40% bor. 40% bor. Motor yangi. Noldan qildinglarmi motorni? Motor noldan qilgan, yangi avtolar yangi qo'yilgan. Mhm. To'rtta balon yangi, hadovoy zo'r. Bitta balon yangi hadovoy korobka zo'r deyapti aka. Mashina konditsioner bo'lgan, olib qo'ygan ekan egasi. Ha, Lux konditsionerlik tagi bor. Tagi bor. Yurgani qancha dedingiz? 480 ming. 480 ming. Necha pul aka naqd pulga? Hop. Bo'ladiganini 26 ga beramiz. 2600 ga bitta Matiz'ni puliga beraveramiz. Beraveramiz. Geni bor. Albatta qo'yamiz. Variantlari-chi? Yo'q. Naqd genga berasiz. O'zi arzon beryapsiz. Nomerni ayting aka. 90 144 04 07. Gap yo'q aka, savdoyingiz bersin-a. Mashina shumkalari bor ekan o'zi. Shumkalari bor. Zo'r, mana bitta Matiz'ni puliga desak, ko'pchilik hayron qoladi. 2600 o'rtacha Matiz olasiz. Yaxshiroq Matiz oladigan bo'lsa 4000 gacha turibdi. Albatta. Charchamang-a. Egasi yo'q. Egasi yo'q. 2009 dan ekanda bu. 2009. Yo'q, kiras yurgani qanaqa buni aka? Yurgan 400 ming, klassikasi pastda 400 ming ham 300 ming ekan. 300 ming. Past toza bitta petnosi bor xolos. Bitta petno bor xolasa. Motor hadovoy zo'r. Motor hadovoy korobkada muammo yo'q. Metan benzin. Necha pul aka naqd pulga? Naqd pulga 2600 ga beraman aka. 2600 akalar, mana to'rtta balonim zo'r holatda turibgan. Pasti yangi ekan. Klassikasi toza past. Yana bormi aka? 300 ga chiqadi, egasidan chiqadi. 1,5 ming puli borga berib turasizmi 2 oyga? Yo'q, naqd sotish kerak. Ishtirga genga berasiz. Bank beraveramiz. Tushuntirib ko'rasizlar-a? Oqam bor aka. Qoraga nomerni bering. 90lik 257 76 66. Bitta ko'rsatib qo'yaylik ishlarni. Ichki holatlar. Yengil. Bitta ko'rsatib qo'ymasam, shumkalari ham bor mashinani. Shumkalari ham bor ekan. Zo'r. Bu oqimiz necha aka? 2010. 2010-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 metan benzin bu ham. Buni yurgani kraskasi shishib. Yurgani 400 ming buniki ham. 400 ming. Klassikasi bitta Kirilo kapotda bor. Krilo kapot. Ishtirga Toza. Bu ham 2600. 2600 bu ham akalar. Mos korobka joyida hamma. Bejolar. Qanaqa mos demaysiz aka, hozir Labolardan keldimda. Qancha deyapman Monster. Monster shunga deyapman. Motor hadovoy zo'r. Motor hadovoy hamma yo'q, zo'r holatda. Ichki holatlarni bir qator ko'rib qolasizlar. Xudo xolasa, mashinamiz Lux Beskansinger mana. 2600. Akalar, Matiz'ni puliga Nexia 2lar.
Nomerni aytib qo'ying aka. 90lik 257 76 66. Nargisi ham bor. Uni oldim shekilli. Olmadimmi? Hozir 3 ta. Hop. Bu ham 2009. Mhm. Klaskasi 20% bor. Yurgan 300 ming buniki. Buni ham 2600 ga beramiz. Ana aka. Motor hadovorlari yaxshi. 2600 lik joyga kelib qolibman-da. Zo'r. Bitta nomerni qaytarib qo'ying aka. 90lik Ha, 257 76 66. rosa so'ramiz akalar. Bu nargisi ham mendan aka. Uni ham ko'rib. Yarimi bozor sizga ekanda, ha? Ko'ryapsiz? 16lik Konditsioner. ishlaydimi? Konditsioner ham ishlaydi, behijolat. 9 aka. Mana bu 2009 padranlari usultlari yechilmagan padranlar yaxshi. Mashina o'ta o'ta zo'r holat. Buni 2800 ga e'lon. Bu 200 dollar qimmat ekan. 200 dollar qimmat. Konditsioner ishlaydi ekan u, ha? Hamma yo'q joyida. Yurgani bilan Buniki 300 ming oshadi. 300 mingdan oshiqroq. Olib yurganda Nechta detal kirasiz? ikkita detalni oladi. Ikkita detal. Qo'ygan joy toza. Shu nomerlarga chiqaverasizlar akalar. Hammasini balonlari zo'r holatda. Chilor bo'lik hamma o'zi. Qiziqsanglar chiqaverasizlar ekan mana. Bu ham Ha, kelganlarga 3000 deyapti, lekin bizga 2800 xudo xolasa beraman deb aytib o'tyapti ekan. Ha, yozildi aka. Charchamang, 4 ta bor ekan, 4tasi Bo'ldi bitta. aka. Sog' bo'ling. Nexia 1. Yili necha buni aka? Ha? Qo'shdi. Aqol bor. Yana Sizga hayron qolaman-da, bekarga bo'lgandan gap. 2007. Hop. Konstiran bilan. Mhm. Yana ko'ring-chi. U yer bu yerlarda kirashga bor butun mashina. Salonlar bitta olib qo'ying, qochib. Qancha yuribdi aka bu probegi? Yurgani qancha? 510 ming motorlar qilingan. Mana buni ham ko'r. Noldanmi? Ha? Noldan. Nol motor qilingan. Javob motoriga javob. Hamma yo'q. Deymi, tekshir. Puli necha pul naqd pulga? Azamjon nech pulga? 2200 kammi bor, kelishib shuni, kelishib berasiz. Bitta salonlardan kapotaj ham yo'q. Otsizam mayli. Pul naqd bo'lsa 2000 pastida berasiz ekanda. Nexia bir so'raganlar ko'pda. To'g'ri, siram bor, opel. Mana akalar. Metan benzin mashinamiz. To'g'ri, siram bor. Nomer beringlar bunga. Nomer? Hmm. 33lik. 33lik 126 90 08. bu ham mashina nomeriga qo'yadi. Bu ham mashina. Yili nechi bundan? 11 347 ming yurgan. 347 mi yurgan? Kirila kapotda kraskasi bor. Ikkita detal. 347 ming yurgan, yengil olib yengil berib yuboramiz. Motor, korobka, hadovoy. Hammasi yaxshi joyda. Nechi pul aka yengili? 2250 ga berib yuboramiz. 2250 Ayriga tichotib beraman. Nechika akalar. To'lov baloni ham zo'r holatda ekan. Geni bor mashinalar. Yeni chiqadi, u egasini o'zidan chiqadi. 1-2 so'm yetmay qolsa ham berib turaveramizmi? Bo'laveradi. Berib turaveramiz-da. Nomer qaytarib qo'yinglar. 33lik nomer qaytarib qo'ying aka. 33lik 126 90 08. Gap yo'q, charchamanglar ha. Hop. Nexia 1da bu yerda yana bittasi turibdi. So'ng Trambler. Yili necha ekan? 8 mi? Bu lyuks bez konditsionermi, amak? To'rtta balon yangi. Motor noldan bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Ammo holati yaxshi turibdi. Tekshirib olgandirsiz? Ishtirma salon, tavakkal. Kraskasini aytdimmi buni? Kirasga boring. Bir qop temir, ha, amak. Amaki necha pul aytaylik naqd pulga? Maqbul 20 pulga berib yuboramiz. 2100. Geni bormi ekan? Yeni ham bor. Geni bor. Nomer bormi aloqaga? Bor. Ayting. 93lik 251 44 48. 93lik 251 44 48 ga aloqaga chiqarasizlar. Nexia birimiz. O jingil-jingillari ham bor ekan mana. Mashina metanda. Qiziqadigan odam ekanda o'zi ham gips-gipslarni ham olib qo'yibdi. Hop. Mana bitta biri. Faqat stanloylar chiqib qolibdi o'zi ham bor. Aka yili nechi buni? 2001-yilda ishlab chiqarilgan Stanloy lyuks bez konditsionerda motori qanaqa? Trambler-mi? Trambler. Kraska bir qop temir, ha? Qop temir. Go'zalligi bor. Motor, korobka, hadovoy. Motor ozgina asfalti bor, kelishgan holatda qilib beramiz. Nechi pul? Motorni qilib beradigan bo'lsa 1700 ga beramiz, agar qildirib olaman desa 1.5 ming. 1.5 ming. Variant ham bor, gen bo'ladi. Variant nechi pul bo'lsin ekan? 600-700 dollar puli borga o'zaro nasiya.
Nomerni ayting. 93'lük 425 90 90. Bu ham bor. Qora. Necha buni yili? 9. So'ng strambilar bo'lgan. So'ng strambilor. Gem bo'ladi. Yurgani bordir buni. 700 mingga yaqin motorlari qilingan. Noldan, a? Ha, motor qilingan. Necha pul? 1800 ga bermayapmiz. 1800 bermaysiz, qo'shimcha Qo'shimcha bering. beramiz. Nomerni aytib bering. 93'lük 425 90 90. Bitta ko'rsatib qo'yinglarni. Ha, Shunchalar bor ekan ama sidina medina. O'zgargan joylari bu. Orqadan ko'rinish holat. Bitta Nexia bor ekan. Aka bu sizdanmi? Hozircha pasaytirib qo'ysak bo'ladimi? Pasaytirib qo'ying ko'rsizda. Nexia 1 hozir buni ham ma'lumotni berishga harakat qilaman. Yili necha buni? Kim kirasiya qildi buni? Qilishibdimi oldi aka? Ha, 99-yilgi mashina. Nimalar bor ekan? Ruxsati bormi ekan? Bo'lganda. Yo'q ekan, yayigacha bor. Metan ekan? Ha? Metan. Qarasa biraman. Olsa birap. Qallaydi kovda bittasini. Motori qanaqa bu? So'ng So'nsiramadi. necha pul? 1200 ga beramiz. 1200 ga berib yuboramiz. Geni bormi? Smartphone, kalonka. To'silib qolyapti ekanmi beradi. Gen hamma yo'g'i bor-a. Endi nomerni aytib qo'ying-da. 94lik 284 1664. O'shadan hozir suv ichaman deyaptim, qaytdim filmdan. Charchamaga? Sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Mana holati. Ichlarini ko'rsatib qo'yaman endi, ishlari ham qiziqda endi. Qiziqroq, qiziqadigan odam. Chachkan ekan, eplab, seplab. Lekin holati o'rtacha. Shanba, yakshanba kelaveramiz a. Ko'pchilik birga qiziqadi. Bir so'ragan ham juda ham ko'p. Istab pullar topib yurib birlarda bo'lishga harakat qilamiz. 2006 so'ng strambular, metan benzin. Kimdan ekan bu? Sizlardanmi ekan? Kraska qanaqa bundan ekan? 20%. 20%. Oldi orqa yaxshimi ekan? Oldi orqa butun. Oldi orqa butun. Motorda rasxod bormi? Yo'q. Motorda rasxod yo'q. yo'q. Metan benzin yuribdi. Ha, metan benzin. Alonlari zo'r holatda ekan. Probegi bormi yo'qmi? Probegini bilmayman. O'sha nimasi? 500 necha? Necha pul aytyapsiz ekan naqd pulga? 3000 kam bor aka. 3000 kami bor. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik. So'ramadim aka? 24 ga bermadim. 24 ga beramiz. Yeni chiqam? Yo'q, avtomobil. 300 olish kerak. Nomerni bering aka. 93lik. 93lik 650 650 94. 34 94. Qayerda mashinasi aka? Paxta ot mashina. Paxtavodda mashinasi. Faralarni qo'yib qo'yibdi. Xullas shunaqa rasxod yo'q ekan. Olasizlar, minasizlar, yoqsa pul soni olasizlar. Bugun 24, 2400 ga bermayapsiz. 2004 To'g'ri? ga bermadim. 2400 ga berilmayapti ekan. Legenda endi bular. Chempionlar bor. Ichki holatlari qarab qo'ygan. Polish, pol, roll, magnitofon. Hamma yo'q turibdi. Hech qachon eslardan chiqarmanglar. Yaxshi mashina baribir ozmoz yaxshiroq bo'ladi. Puli ham. Bitta yana bitta bor ekan, Nexia 1. Nosrang deb qo'yadimi? Xullas 97-yil ishlab chiqarilgan ekan. Sizdanmi aka bu? Ha, bizda ko'radi. 1.5 yozib qo'yibdi akam, kami bor. 97 varianti ham beriladi. Variantga nechi pul? Eng kami. 500 bilan kelsa aka qolganini kelishamiz. 500 bilan kelsa kelishamiz. Motorlari noldan qilingan. Motor noldan qilingan. Metan benzin. Beta. Motor ishlab turibdi akalar hozir. Motor kilometr Tiniq. Kraska bir qop temirmi shunda? Kraska bir qop temirmi shunda? Radno joylari ham bor, bir qop temirga sotadi. Qaysi bir nomer ishlayapti? Xo'p, 87lik 538 05 55 ga aloqaga tushsanglar. 500 bilan mana olib qo'ysanglar bo'laverar ekan. Kelishilgan holatda. 500 dollar. Bo'lsa haqqa bo'lsin. 1 yil oldingi videolarni ko'rsanglar akalar 3000, 4000 degan narxda mashinalar bor. 1 yil oldin. Bu sizdanmi aka bu? 12-yil ishlab chiqarilgan 1.6 metan benzinda. Rastoymi bu aka? Yo'q. Lyuks beskansaner shunda. Hop, ichki holatlarini bir qator ko'rib qo'yamiz. Pop-pokiza. Kraskasi bilan yurgani qanaqa aka? Yurgani 300 ming, kraska bittasi edi.
Krilloda. 300 ming yurgan. Motor korobka, adavi Hamma yo'q, joy. joyida, xudo xolisa. Katta yumshoq bo'ladi. Nechi pul ekan haq pulga? 3,5 ming deyapmiz. 3500 kami bor aytyapsiz. Kami bor. So'rashdim aka bugun. So'rashdi. Nechi pul? Sir bo'lmadi. 3025 dollar berishdi. 3025. Tirikchilikdagilar a. Siz dehqonchilikmi? Dehqonga berasizmi? Dehqonga beramiz. Yem qilib berasizmi? Ha, bo'ydaki men chiqadi. Nomerda ayting. 97lik 223 26 26. Charchamay savdosi bersin aka, mana dehqonchiligiga. Qayerda moshinasiz aka? Qo'rg'ontepalik. Qo'rg'ontepani qayeri? Qo'rg'ontepani Qo'shtepasi bor. Dehqonchilikni bilasizmi? Men dehqoncha gidanman. Qo'shnimiz ekanmi? Qo'shtepadan aka. Ha, bo'ldi. Zo'r, bitta Kirilo kraska 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lux Beskansen 1.6. Aloqaga chiqaverasizlar akam. Charchamang aka. 2015-yil ekan akalar, gibrid Lux Kansenerdan metan gaz ballonlari bor. Yili balandroqdan so'raganlariga. Aka buni yurgani qancha? 15 da? 207 ming aka. 207 ming. Kaltagi bormi, yo'qmi? Kaltagi yo'q aka, toza. Lux Kansener ekan. Ishlaydimi kansenerlar? Ishlaydi. Kaltagi yo'q, tozaga berasiz. Bu cho'ktirganmisizlar yo siz bular 500 kilo sement yuklab qo'ydinglarmi orqaga? Biroq ularga baqalar ham Cho'ktirilgan a? Tayyor ekanda. tayyor. O'zingizlar minib yurgan mashina shekilliga, dehqonchilik. Nomida dehqon. Nomlilarda toza 15, 200 qancha yurgan? 207 ming yurgan. 207 ming yurgan. Metanmi, propanmi? Metan. Metan benzin. Turib balon bir xil ekan a? Turib oling aka. Nechi pul aytaylik aka minarmanga? 4,5 ming aka. Aytyapsiz. Aytyapsiz. Kami bor. Kami yetirib beramiz. Tressildagilar so'ramadim, bu yoqdan o'tib, bu yoqdan o'tib. So'rashyapti. Nechi pul so'rashdi? 38 qilishdi. 38 ga bermaysiz. Dehqonga beramizmi aka? Dehqonga beraman aka. Minisiz maza qilib. Xo'p, mashinaning kamchiligi yo'q ekan akalar, xudo xolasa, o'zlari minib yurgan, o'zlariga moslab olgan. Chunki ham qo'ygandir soynihoya. Tunkasi yo'q lekin. Yo'q. Lekin faralari qo'yilib, evakuar qo'yilib, chexollar yangi. Qisqasi tayyor. Tayyor aka. Gen qilib berasizmi? Hammadagiga bitadi aka, o'zimning nomimda mashina. Nomerni bering aka. 94lik Aha. 006 0006. Faqat naqd pulga. Faqat naqd pulga. Naqd akalar, 3800 ga bermadim dedingizmi? Shu 800 ga 15 toza akalar. Lux kansener, kansenerlar ishlaydi ekan. Mana shu nomer bilan xudo xolasa gen qilib beraman deyapti ukam. Charchamang aka. Xo'p, aka nechi buni yili? 2015 dan kelgan 14-yilgisi. Xo'p, yo bismillah. Sons gibrididan metan gaz ballonlari joyida. Oldi orqa qanaqa aka? Pechat. Xo'p, to'rov ballon bir xilmi shunda? Bir xil. Kaltagi yo'q dedingizmi? Oldi orqada yo'q. Lekin pechat. Oldi orqa pechat. Bitta detalda bo'ladimi shunda? Bitta detalda bor, ha. Lux Beskansener mashinamiz. Ichki holatlari ham yomon emas. Aka? Metan benzinda yuribdi. 162 ming yurgan. Metan benzin. Nechi pul aytaylik naqd pulga? Ishtirga ayting aka, haligi qiynamasin sizni ham. 4 ming bersin. 4 ming. Qimmat aytib qo'yasiz aka. Aka bu zararli. Ha, qarang. Ha, o'tirib minchadan bo'laveradi bozorda aka. Hamma yo'q bo'ladi. 15 man aka. Lux Kansener. Hozir 38 ga bermadim deyapti. Qo'shilsa beraman deyapti. Sizdan bermadi aka. Nechi pulga bermadingiz? 35 ga bermadingiz, qo'shilsa berasiz. Keyin qilib berasizmi? Nomerdan. 94lik 92 0306. Xo'p, bersin-a, charchagan sog'. Bond egasi bormi, yo'qmi? Xo'p, akalar qiziqsanglar, Nexia birimiz egasi yo'q. 93lik 214 78 71 ga aloqaga chiqaverasizlar, quplab issiqda surib olib menimcha. Xo'p, bu yerda yana bitta turibdi. Bu yerda yana bitta Nexia birimiz turibdi. Amak kansener yaqib o'tiribsizmi? Maşallah. Yili nechi buni? Yo bismillah. Assalomu alaykum. 96-yilgi Nexia birimiz o'g'illar. Kansener yo'qib mana. Zavodskiy kansener. Zavodskiy kansener yaxshilaydi yana amaki. Yangi desovda. Maşallah. Soch so'qqa turaveradi. Hop, men sizni hammom qilyaptimi deyapman, parisa qilyaptimi deyapman zo'rdan kelib. Asli chidamayapman sizda. Maşallah. Kanalingiz bormi? Ha, hozir syomka ketyapti. 96 dedingizmi? 96 Zavodskiy kansener. O'g'illar kimda qanaqa shunaqasidan bor yana? Kimda bor? Yozib ketinglar. Dinalar mana Cobalt Dina yangi yumshar. Holat qaranglar mana. Bunaqa Fotolar mana u qo'dalanib ketmagan. qimmat mikrofon. Pasaytirib ko'rasiz. Salonkalari ham vaqti dahshat. Bo'laveradi. Bizga mumkin emasda muzika bo'lmasa dang'illatib Maşallah, ana akalar hamma yo'q ishlab turibdi, datchiklar. O'ta tixa, jim. Men issiqdan o'tirganim uchun tushim kelmay qoldi.
Hozir bu probegi 373 ming ko'rsatyapti. 73 ming o'zini nomida minetga mashina. O'zi nomingizda. Metan propan bu. Metan. Metanda. Motor rasxodlari yo'qmi? Umuman rasxodi. Rasxodi yo'q. Qoyil qolyapman men. Yana kimda bor shunaqa holatdagi 96-yildagi konditsionerlar bilan Nexia 1. Motor necha yil aka? So'ztiram biliyor. So'ztiram bilar. Necha pul aytyapsiz endi aka? 3800. 3800 kami bor. Endi mashinaning holatiga qarab narx aytilyapti. Foiz bilan bersa kelishaveramiz ham. Yarmini kelishib bersa pulini kelishib ko'rasizlar. Amaki, bermaganingiz bo'ldimi? 2700 ga bermadi. Bermadingiz. Naq pulga. Nomerni bering amaki. 91lik. Aha. 91lik 479 Aha. 4051. Amaki men o'tirsam uxlab qolaman hozir. Charchamang, bering bo'ladigandan qilib, ha. Mana qaranglar, mana tashqaridan ko'rinish holat akalar. Mashina ishlab turibdi. Mana o'zlarining nomida ekan, o'zlari minib yurgan mashina ekan. Lekin konditsioner o'g'il bo'lasa gap vashi dahshat sovutyapti, to'g'ri? Xo'p, Nexia bir navbatdagimiz. Yili qanaqa aka buni? 99-yilgi So'nstramblor Nexia birimiz. Xo'p. Probegi 500 mingdan o'tgan. Aka, motor, adovoy, korobka ishi yo'q. ishi yo'q, ha? Oladi minadi. Asfalt bo'lgani mashina. 25% bor. 25% bor. Metan benzinmi? Metan benzin. Metan benzinda. Xo'p, necha pul aytaylik aka? 2000 ga ham bor deyapmiz. 2000 kami bor. Bermaganingiz bo'ldimi? 1450 ga beraman. Gem bormi? Gem bor, dokumentlar tana xudo xolasa. 33lik 871 1412. Bosib olamiz akalar, qiziqsanglar aloqaga chiq. Mashinami danay bo'lib turibdi. Necha pul bular? 1000 ga bo'lsa, 1000 ga bo'lsa berib ko'ramiz. 800 ming bo'lsa, variant. 800 ming bo'lsa kelishib ko'ramiz. Mo kimdan Faqat aka? Andijonga sotildi. Necha pul ketdi? 2014 14. 160 ming yurgan. Tozamikan? Toza. Toza. Necha pul Tozaga ketdi? baraka bo'ldi. To'rtta diskasini chiqarib olishga 4700. Diskani oladi bu. 4700 ga berdi. Bu lyuks konditsioner shekilli menimcha. Ha, lyuks konditsioner 1.6. 1.6 motor mana aka. 14-yil ekan. Tozasi 4700 ga ketibdi. 160 ming yurgan. Mashinani ham chiroyli qilib qo'yibdi, ha? Mana holatini ko'ryapsizlar mashinani. Asini ham qo'shib olib qo'yaman mana. Nexia 1 ga qo'sh. Charchamang, a? Bu dirillab qoldi, baraka bo'ldimi? Yo'q. Baraka bo'lgani yo'q. Egalari o'zi ko'rinmayapti, issiqda bor-ku. Xo'p, Sons gibrid lyuks konditsioner ekan, 2015. Lekin nomeri yo'q. Ham shunaqa. Konditsioneri bor. Egalarni topib yurib olib beraman hozir. Aka, mollar kimda? Sizdanmi? Hoji aka, qora aka. O, sizdanmi boshlanib? Yo'q, mana. 5 ta Nexia 2. Tanlab olaverasiz, svetofor ekanda. Svetofor. Hammasini konditsioneri bormi shuni? Hamma konditsioner. Ishlaydimi konditsionerlar? Bitta mana bu transportlar. Bu bes konditsioner. Qolganiki bor ishlaydi. Bunisi ishlaydi. Bunisi ham plyonka ishlaydi. Tangi to'lab qo'ydi. Bunisi plyonka ishlaydi. Qisqasi ishlaydi ekan akalar. Keling. Mokriydan boshlaymiz, ha? Necha? 14-yilda ishlab chiqarilgan lyuks konditsioner gibrid motordan metan turibdi. Benzinga ham yuradi? Ha, bu yuradi. Yurgani probegi qanaqa? Yurgan probega 314 ming oldi. Kapot krilovda bor, ichiga o'tmagan. Ustida pechat, oldi orqa pechat. Necha? $3600 turibdi, foydasiz sotamiz. Davom etamiz. Mana akalar holatni ko'ryapsizlar. Hop, bunimizni yili 2014 ekan bu ham. Bu ham xuddi bir xil shunday. Aha. 312 ming yurgan, kapot krilovda graskasi bor, oldi orqa pechat. Necha pul? 3400 turibdi, foydasiz sotamiz. 3400 ustiga yursa beramiz. 14 akalar yili. Hop, bunimiz 1.6 lyuks konditsioner 12-yil, oppog'idan. Oppog'i. Yurgani graskasi? Bu 320 ming yurgan, bitta krilovda graskasi bor, kapotda richtopka bor. Necha pul? Buni 3200 ga qo'shilsa beramiz. 3200 qo'shilsa beramiz. Ha, bizda turgan narxi hammasi. Variantlar bormi yo'qmi mashina? Parti qilamiz. Naqd pul bankka beramiz. Variantchi? Yo'q, variant chiqaramiz. Narxi yo'q. Bu hammi? Yo'q, Buning yil nechi? 2016-yil 1.6 lyuks konditsioner oqidan. Yurgani graskasi? 284 ming yurgan, 3 ta detalda graskasi bor. Kapot oldiki krilo, orqa krilovda. Aha. $3000 da turibdi, foyda bersa sotamiz, afaminiga yangi chiqmaydi. Xullas bitta, ikkita, 3 ta, 5 ta mashinaga nomer bering. 94lik 701 43 43. Bosoramiz. Buchi? 13. Bu 6 prosto gidravlik, a? Hop, krask yurgan.
Hop, kraskasi 40% ga kosmetikaga olaveradi. Keyin chiqadi, 2,5 mingda turibdi, foydasi beramiz. Nomerni aytib qo'ying. 94lik 701 43. Ya, sog'ligingiz bersin, charchamang. Qisqa lo'nda ma'lumotni berdik. Qaysi biri kerak bo'lsa aloqaga chiqib ham ular gaplashinglar bo'laveradi. Hop, bu yerda bitta 1.6 turibdi, Lux konditsionerlar ishlab turibdi, 2010-yil ishlab chiqarilgan. Sizlardanmi aka bu? Akadan. Aka charchamayapsizmi? Maza qilib o'tiribsiz. Konditsionerga aq qo'yib. Aka 2010. 2010-yil. Lux konditsioner ishlab turib konditsionerlar. Aha, ishlab. Metan turibdi. Metan tezlik yuradi. Mashina o'zlik shekilliga, dehqonchilik. Yo, tirishchilik olganmiz, egasi yaxshi odamlar. Kraska yurgani qanaqa? Yurgani 482 ming, kraskasi 100 aka kirilo eshikda bor. Nech pul? Oldasi butun. Naq pulga aka. Yaqinroq. 3 minggadir savdosi bo'ldi, 3 mingga qo'shib beramiz aka. 3 mingga qo'shib beramiz. 3 minggadir savdosi bo'ldi. Kendi bo'ladimi? Keyin bo'ladi, bir marta qilib beramiz. Variant barterchi. Barterimiz bor, kelishilgan holda barantidan qilib beramiz. 50lik 044 99 88. Akalar, mashinani chilagan joyi yo'q ekan-a? Mana akalar. Linoleum chiqol polik deganda mashina konditsioner ishlab turibdi hozir. Jichcha o'tirsam men o'tirib yotib uxlab qolaman-da. O'shaning uchun surib yuboray, zaton borligida. Aka charchamang-a? Xo'p. Holati yaxshi ekan.